Assalomu alaykum. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, xizmat. Uchqun akam jo'natuvdilar yoningizga. Ha, Uchqun akam. Kuyov bola. Ha. Kiramiz. Hop, shunaqa qilib sovchilikka keldim, Shunaqa. Qayerda ishlaysiz? Men o'zi davlat ishxonasida ishlayman, tekstil sohasida. Oylik qanaqa? Oyligi yomon emas, 4,5-5 million oylik olaman. Yomon emas. Yetyaptimi ish qilib? Yetkazyapman, amalla barakasini bersin. Yaxshi. Qancha oylik olaman dedingiz? Shu 4,5 million. Mana buni ushlangchi. Qancha ekan? 4,5 million ekan. 4,5 million. Bu sizni oyligingiz. Nima demoqchi bo'lganim tushundingiz a?